Bad boy and bad girl love story. Birinchi marta ko'rgandim men seni. Kirganimda makroga. O'shanda o'xshatgan edim men seni. Tohirsiz zuhroga. O'shanda jahl qilarding o'zingga ajratolmay o'nchapni gaplarim safo polroq o'zim oddiy bir bo'ydoq bo'ydoqlikdan qutqarmani asalgina qizaloq ochma eshitgin mundoq shoshma savolim shundoq bir umrga mumkinmi sana sherim qizaloq yaxshi qiz agar sir bo'lmasa bugun nechtikka oldingiz qanaqa ikki boringiz neta adresga tushib qoldingiz qanaqa adres man avtobus kutyapman ostanovkada sizni ma'lum bir ostanovkangiz bormi o'zi bu ko'chada erkaklarni uylamagunicha ma'lum ostanovkasi bo'lmaydi qizlarni yerga tegmagunicha ham normalniy понеткасi bo'lmaydi nima man hali yosh qizman manga erkak emas sizdek qizlarni aslida muzeyga berish kerak o'zi erkak emas sigaretingizni sal nariroqda chaking parovozga o'xshamasdan ey qishda chaksam yomon ham tutiydi ey to'xtamasdan qishda qip qizil jinni ekansiz o'chiga chiqqan nima qizil udastreniyali babnikman jinnini yo'qolgan yoqtirib sevsang chudayam darhol a babnik ham sevadimi qo'ying ey babnik ham bittasini sevguncha babnik bo'ladi aldamang ey maldayotganimni yolg'on gapirmayman ko'p gapirmang ey tug'ilganimda hayajonlanib bir yil gapirolmaganman gap qisqasi telefon nomeringizni to'rtta raqamini bilaman bo'lishi mumkin emas kechagina yangi nomer olganman ну давай sporing bilsam bitta savolimga to'g'ri javob berasiz ho'p bo'ladi agarda bilmasangiz ketimdan boshqa yurmaysiz okey kelishdi xullas 99-893 qoyilmisiz chamdey siz kodini aytvoz ey qizi yutqizdingiz yana bitta savol qaysi taraf chap qaysi taraf o'ng bu yo o'ng bu yo chap bu yo chap bu yo o'ng xayolim o'g'irlabsan yurak o'g'risi o'rgat bo'lding o'zingga sotkingni o'g'irlabman sotka o'g'risi qarab bo'ldim o'zimga bergan azoblaring uchun yur zaksga uzuk taqiq qo'lingga o'tkiz bo'lib sanaman o'z nomimga kelin qili uyimga gaplarim safo polroq o'zim oddiy bir bo'ydoq bo'ydoqlikdan qutqarmani asalgina qizaloq ochma eshitgin mundoq shoshma savolim shundoq bir umrga mumkinmi sana sherim qizaloq jon sizga mani xudoni o'zi berdi a lekin qaysi aybim uchun nima hazillashtirasiz